Surxondaryo viloyati Angor tumani yo'l patrul xizmati xodimlari 1999-yilda tug'ilgan. Fuqaro izidan quvgani sababli ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Voqea natijasida sodir etilgan joyda haydovchi halok bo'lgan, deya aytilmoqda. Yo'l patrul xizmati xodimlarining avtomobil izidan quvishga haqlari bormi? Nega voqea sodir bo'lgan joydan yo'l patrul xizmati xodimlari g'oyib bo'lishdi? Bu hodisa yuzasidan rasmiy ma'lumot kutib qolamiz. Kadr sekinleştirilgan. Mana o'tdi mashina. Mana 678 ni 205 gay xodimlar qurib kelib, yosh 1999-yil bolani umriga xazon bo'ldi. Mana aka bu degan ishi mana aka. Gay degani mana shunday bo'ladi. Quvib ushlasin. Men gapirayapman. Mana shu mashin chappa bo'lgan ekan, bolalar tikka qilib bolani sug'urib olgan. Mana aka hamma shu yerda. Lekin 205 bilan 678 yo'q. Keldi-yu, ammo astagina svetni o'chirib qochdi. Mana yerda bir ikkita quloqi ketaverdi dedi. To'xtama qo'ganlar dedi. Keyin ketdi. Mana bu mashin, mana yangi mashin. Yosh bola 99-yil o'ldi bechora. Ota-onasi ham o'ladi bugun. Keyin qaylardi. Yaqin jonga jon bo'ladi. Davlat bor bo'lsa, mana prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bor bo'lsa, mana shu shuni yoritib bersin bizga. Altı yüz yetmiş sekiz gay adam kuvvet manşkolatı kilitirdi yaş bala. Altı yüz yetmiş sekiz gay yaptım abi.